Hurmatli подписчик lar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zi deb. Man erim bilan ajrashdim. Расставались. Nima bo'ldi? Komila lola ajrashibdi, dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu. Ha, bekor bo'pti-da. Layk bos, поддержка qiyin. Voy, mana 10 marta layk bosaman, lola. Voy, jonkalarim, qo'chqorlarim, man ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, по-моему. Xotin. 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 Papam. Ko'k piyoz bilan петрушка olib keling, чеснок qo'shib salat. Voy, nariga qarab gapiring, og'zingizdan чеснок hidi keladi bir. Pishingizni yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukur qil, menga qara. Nimangizga shukur qilaman? A? Trikoyingizni ko'ti yamoqku. Qizlar ajrashgandan keyin shunaqa aktiv bomba bo'lib ketdi. Ana ho'kiz bilan yashaganimda 3 ta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30 ta odam ko'ryapti. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammikan, a? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul, ahvatim ham ko'tarilmaydi. Uy. Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashgandan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Voy! Xotin. Popolarimni yuvmabsiz-ku. Nima deyapman? Порошок yo'q-ku. Mana baby порошок olib kelganman-ku. Nima qiladi u? Bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketqizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashiyosida qilingan, xotin. Hamma hozir reklama qilyapti-ku. Abdini qara buni xunukligini. O'zingiz yuving, tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Ey! Nimadir Lolo, kim eding Lolo? Kamil Lolo. Ana blogermi, ana yeridan ajrashgan. Ayni qo'yaverasiz. Sani videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on, ishonaverasizmi? Показуха uchun edi u. Dadasi! Ya tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? A siz ana ko'mkok suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Men mana Lologa ishonib aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutab ketsa ham yaxshi ko'raveraman. Yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman. Katta kallangizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha.